Shirinlik Instagramdan chiqarib joningizga tegib ketdimi? Videoni oxirigacha ko'rsangiz, shu shirinlik bilan birgalikda idealniy blinchik tayyorlashni ham o'rganib olasiz. Ikkita tug'ilmagan jo'jani qurbon qilib, tuxumni chaqib olamiz. Ustiga shakarni solib, venchikda aralashtiramiz. Ketidan yog', chaynak soda, 2 stakanda sut solib, aralashtirib, elangan unimizni ham oz-ozdan qo'shamiz va venchik yordamida hamma kamochkalar ketgunicha aralashtiramiz. Massamiz suyuqroq smetana holatida bo'lishi kerak. Tovamizga quyib, orqa oldini qizartirib pishirib olamiz. Bu retsept asosida blinchikga o'xshamaydiganlarni ham blinchiki zo'r chiqadi. Ichiga solish uchun qulupnay va bananlarimizni to'g'rab olamiz. Birinchi blinchikimizni ustiga Nutella surib olamiz. Ustidan ikkinchi blinchikni qo'yib, uni mevalar bilan bezatamiz. Uchta onani bolasiman deb ichiga banana sopmanu qulupnayni solish esimdan chiqib qopti. Mana sanga deb ustiga yasatib bordim. Shunaqa bo'lsa ham baribir zo'r chiqdi. Mevalarni qo'yib olganimizdan keyin videoda ko'rsatilganidek qilib chetlarini yopamiz. Nutellani ozgina eritib, ustiga ayamasdan solamiz. O'zi ham bitta Nutellani hammasi ketdi-yu, lekin mazasiga arziydi. Ustini yasatamiz va bolalarni uxlatib, issiq choy bilan maza qilib yeymiz. Oyi, nima yeyapsiz? Oyi, mana yeyman. Bu videoni menga o'xshab hamma narsa esdan chiqib qoladigan va bolalarni uxlatib narsa yeydigan do'koningizga jo'natib qo'ying.